Haliyam uyga kirmayaptilar. Shom bo'lishiga qaramay bezorlik qilib o'ynab yuribdilar. Har kuni ishdan kelishimga bu chaloq kir holatda bu. Ko'chaga uydan ko'chadan uyga kirmaydi bu. Sizlarni ham bolalar shunaqa bezorimi? Mana qochib ketadi. Ertalab oppoq qilib kiyintirib ketaman. Kechga kelishimga shu holat doim. To'xtang. To'xtang. Qochib ketmang o'g'lim. Keling menga. Keling. Keling. Yuring. Ha, xafa bo'ldingizmi? Xafa bo'ladilar birpasda. Shunaqa qilib ketaveradilar, arazlab. Mana holat. Mana qaramaydi ham. Keling, yuring. Bu o'zimiz eshigimizda edi, xafa bo'ling. Xafa, xafa, menga qarangchi. Xafa deb qo'ying. Xafa deng. Xafa bo'ldim deng. Ayting. Yana qochib ketyapsizmi? To'xtang.